Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Bankimiz mijozlari. Bugun mana 20-iyun sanasi. Bugun navbatdagi uchrashuvlarimizni o'tkazamiz. Bugun mana hozir biz mana yana mijozlarimiz tashrif buyurgan. Shu bo'yicha hozir qisqacha to'xtalib o'tamiz. Siz o'zingizni tanishtiring. Avvalambor assalomu alaykum. Men tikuvchilik sohasini kengaytirish uchun shu bankdan 17 million kredit olmoqchiman. Mening mahallam dasturi asosida shu xodimlarga so'radim, hali ishim ko'rib chiqyapti. Hujjatlar taqdim qildingizmi? Taqdim qildim. Taqdim qilgan bo'lsangiz, bo'lmasa hozir bu uchrashuvdan so'ng xodimlarimiz shaklida topshiriq beramiz. Hujjatlaringizni tezda rasmiylashtirib beradi. Boshqa savollaringiz bor bizga? Boshqa savollarim yo'q. Savollaringizni o'tiring. Siz o'zingizni tanishtiring aka. Men Qizil tuman Rabita mahallasidan Savar Sanjar bo'laman. Shu mening mahallam dasturi asosida 17 million kredit olyapman. Aka sexim bor, shuni kengaytirmoqchiman-da. Aka sexingiz Rabita mahallada joylashganmi? Shu Rabita mahallasida joylashgan. Bo'ldi, bo'lmasa siz ishingizdan bizning dasturimiz asosiga to'g'ri keladi. 17 million kredit chiqarib beramiz, masala bo'lmaydi sizga. Rahmat. O'tiring. Sizniki nima edi? O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Qizil tuman Zartib mahallasidan Xushbog' Ulug'bek. Malchilik faoliyatini shug'ullanamiz. Hozir bankka hujjatlar taqdim etdik. Garov evaziga 50 million so'm mikroqarz, ekspress mikroqarz bo'yicha hozir dilani boshladi. Kuni menga uchrashuvdingiz, garov evaziga Damas qo'yyapti deysiz-a? Shunday. Bo'ldi, hujjatlaringizni taqdim qildingizmi? Bo'ldi, taqdim qilgan bo'lsangiz, garov evaziga 50 million mikroqarz, ekspress mikroqarz kreditingizni plastik kartangizga tushirib beramiz. Plastik kartani ochdingizmi? Ha, ochilgan. Bo'ldi, plastik kartani ochgan bo'lsangiz, bugun ijobiy hal qilib beramiz ishingizda. Rahmat, o'tiring. Siz o'zingiz tanishtiring aka. Assalomu alaykum. Qizil tuman Bulog'otdan Uralov Mirkomonman. Mening mahallam dasturi asosida 17 million chorvaga kredit olmoqchiman. Hamma hujjatlarni topshirdim, xodimlar ko'rib chiqyapti. Chorvachilik qilishingiz uchun sharoit bormi? Bor, ha, Hammangizda bor, ha? Bor, ha. Bo'ldi, o'z hujjatlarni topshirgan bo'lsangiz, hozir yig'ilishdan keyin xodimlarga topshiriq beramiz. Hujjatlaringizni ko'rib ijobiy hal qilib beramiz ishingizda. Opa, siz nima masala bo'yicha kelgansiz? Assalomu alaykum. Men Yetim mahallasidan shu bo'yicha kelganman. Tikuvchilik ochmoqchiman. Tikuvchilik kengaytirmoqchi. Kengaytirmoqchiman. Bo'ldi, 17 million olyapsizmi? Qancha olyapsiz opa? 17 million. Bo'ldi, 17 million opa qilib beramiz sizga. Tikuvchilik qilish uchun sharoitlaringiz bormi? Bor. Bor-a? Bo'ldi, opa, bo'lmasa yig'ilishdan keyin xodimlarga topshiriq beramiz. Hujjatlaringizni ko'rib ijobiy hal qilib beramiz. Bundan tashqari boshqa kredit turlarimiz ham bor bizda. Boshqa kredit turlarimiz ham agar qiziqsalaringiz, siz uchrashuvdan keyin xodimlarimizga uchrashsalaringiz sizlarga ko'rsatmalar beramiz qanaqa kredit turlari bo'yicha. Hurmatli fuqarolar, yana nima savollaringiz bor bizga? Savollar bo'lmasa, bugungi uchrashuvimizni yakunlaymiz. Kelganlaringizga katta rahmat sizlarga. Hammalaringiz ishlaringizni ijobiy hal qilib beramiz. Bo'ldi.